Katta kelin, latta kelin deydigan kichkina kelinlar, bugun sizlarga og'ir bo'ladi. Urinmanglar, chiranmanglar, katta kelin bo'lish не каждому, uyimizni kichigi. Katta kelinni sabriyam, qalbiyam daryo kabi bo'ladi. Aslida qaynonani zahrigayam, qahrigayam chidagan katta kelinlar bo'ladi. Yo'g'ini bor qilgan, borini toshirgan katta kelinlar bo'ladi. Eng og'iriniyam, eng qiyininiyam ichiga yutgan katta kelinlar bo'ladi. Siz kelgunizcha hamma sinovdan o'tib, qahri qattiq qaynonani yumshoqqina qilgan katta kelin bo'ladi. Hayosiyam, ibosiyam joyida, kech turib qolsa, vijdoniyam joyida. Hammasiga chidamli, doim kulib turadi. Hamma sirdan xabardor katta kelin bo'ladi. Katta kelin главный yig'iladi, to'yladi. Bilib qo'ying shuni, uyimizni kichigi. Bilaman, aniq bu gaplardan keyin rosa boshingiz qichiydi. Lekin afsus, shartta qisib ko'zingizni eshitasiz gapimni. Uyimizni kichigi achib ketsa mandan emas, oilamizni kichigi. Kichkinalar yashaysizlar bizadan qolgan uylarda, o'zinglarda bo'ringlar, uyimizni kichigi. Yozib yozib borganda vijdon bilan kutinglar. Katta bo'lish gashtini qaydanam bilardinglar, uyimizni kichigi.